Amerika Qo'shma Shtatlarining Markaziy Osiyoga nisbatan joriy strategiyasi tanqidchilari Afg'oniston urushidagi ittifoqchiligi bois Vashington bu mintaqadagi inson haqlarining ayanchli vaziyatiga ko'z yumib kelmoqda deb ta'kidlashadi. Ammo siz keyingi chiqishlaringizda buning aksini tasdiqlashga urindingiz. AQShning Markaziy Osiyo hukumatlari bilan xavfsizlik sohasidagi ittifoqchiligi siz ta'kidlagan kabi inson haqlari sohasida ham qandaydir ilgari siljish bo'lishiga xizmat qildimi? I would say that our increased cooperation with Central Asia across the board, not just on security measures and on the Northern Distribution Network, has really helped to increase the level of trust. Markaziy Osiyo hukumatlari bilan nafaqat shimoliy ta'minot tarmog'i va xavfsizlik, balki keng ko'lamli hamkorligimiz AQSh va bu hukumatlar o'rtasidagi o'zaro ishonchni kuchaytirishga yordam berdi. Ayrim hollarda bu hamkorlik inson huquqlari sohasida sal bo'lsa-da progressga ham olib keldi, ammo men bunga ortiqcha urg'u bermagan bo'lardim. Menimcha Markaziy Osiyo hukumatlari Afg'onistondagi vaziyatdan jiddiy xavotirda va shu bois kuchayib borayotgan islomiy ta'sirning o'z hududlaridagi vaziyatidan ko'z uzmay kelayotgan. Ana shu sabablar bois mintaqadagi ayrim hukumatlar o'z tuzumlarini biz umid qilgan darajada tezroq ochmayotirlar. Ammo nima bo'lishidan qat'iy nazar, bizning Markaziy Osiyo hukumatlari bilan kuchaygan hamkorligimiz inson haqlari va islohotlar borasida yaxshiroq muloqot qilishimizga yo'l ochdi. Bugun biz ular bilan juda ochiq so'zlashuvlar olib borayotirmiz. Sizga ochiq aytadigan bo'lsam, biz Markaziy Osiyo hukumatlari bilan masalan, diniy erkinliklar yoxud matbuot erkinligi doirasini kengaytirishning nima uchun ular manfaatiga xizmat qilish haqida gaplashyapmiz. Biz inson haqlariga ko'proq hurmat ko'rsatish, ular istayotgan barqarorlik xizmat qilishiga ishonamiz. Biz yaqin hamkorlikni boshlaganimizdan beri O'zbekistonda ayrim dissidentlar qamoqdan ozod etildi. Bu odamlar haqida biz Toshkent hukumati bilan shovqin-suronsiz gaplashdik. Bu kabi misollar ko'p, ammo ularga ortiqcha urg'u berish fikridan yiroqman. Inson huquqlari vaziyatida katta o'zgarish bo'lmadi. Aksincha ko'p hollarda bu vaziyat yomonlashdi ham. Shu bois bu masala hamon Markaziy Osiyo hukumatlari bilan munosabatlarimiz kun tartibida qolmoqda. This remains a very important part of our agenda with all of these countries. Bugun Markaziy Osiyoning aksar hukumatlari AQSh 2014-yilda o'z qo'shinlarini Afg'onistondan olib chiqqach, uning mintaqaga nisbatan siyosati qay tomonga o'zgaradi degan savolga javob izlamoqda. Sal oldinga ketib bo'lsa-da, shu savolga javob bera olasizmi? It's always a little bit hazardous to talk about relations, you know, 2 years hence. But I think it's safe. 2 yildan keyin munosabatlarda nimalar o'zgarish haqida gapirish hamisha xatarli ish. Ammo shunday bo'lsa-da, AQSh 2014-yildan keyin ham Markaziy Osiyo shuningdek Afg'onistonga katta e'tibor berishda davom etadi deb bemalol aytishim mumkin. Mintaqaning aksar hududlarida AQSh qo'shinlarining 2014-yil oxiriga borib Afg'onistondan chiqarilishi Vashington bu mintaqani o'z holiga tashlab qo'yadi degan qabilda noto'g'ri tushunilmoqda. AQSh Afg'oniston bilan uzoq muddatli sherikchilik ayniqsa iqtisodiy hamkorlikni davom ettiraveradi. Bundan tashqari Afg'onistonda aksil terror amaliyotlari va mahalliy harbiylar bilan treninglar o'tkazish uchun AQShning cheklangan harbiy qo'shinlari ham qolishda davom etadi. Hozirda bu qo'shinlarning aniq vazifasini belgilash yuzasidan Kobul hukumati bilan muzokaralar olib bormoqdamiz. Xuddi shunday biz Markaziy Osiyo hukumatlari bilan kuchli hamkorlikni davom ettiraveramiz. Zotan bu mintaqaning barqaror va iqtisodiy jihatdan rivojlangan bo'lishi, qolaversa mintaqaviy integratsiya amalga oshishi AQSh uchun o'ta muhimdir. Menimcha hozirda bu borada jiddiy imkon mavjud va endigina boshlangan bu jarayon 2014-yildan so'ng ham davom etaveradi. And we're really just starting on that process and that's going to continue well beyond 2014. Afg'onistondan AQSh qo'shinlarini olib chiqib ketganidan so'ng Markaziy Osiyo yuzma-yuz bo'ladigan eng yirik tahlika sizningcha nima? Mintaqa davlatlari bu tahlikani bartaraf etishga tayyormilar? Again, I don't want to get into trying to predict what the situation is going to be like after 2014. We don't know, but we're certainly making. Men 2014-yildan keyingi vaziyatni bashorat qilishga harakat qilishni ham istamayman. Bu savol javobini bilmayman. Ammo biz Afg'onistonda xavfsizlik borasida amalga oshirilayotgan bu muhim o'tish davrini qo'llash uchun qo'limizdan kelgan ishni qilayotirmiz. Bu borada Afg'onistonda xususiy sektorni rivojlantirish, mintaqaviy aloqadorlikni yaratish o'ta muhimdir. Markaziy Osiyodagi do'stlarimiz mintaqaviy istiqbolga qattiq ishonadilar va Afg'onistondagi barqarorlikka hissa qo'shishni istaydilar. Believe strongly in this regional vision and again want to contribute to the stability of Afghanistan.
Rossiya matbuotida AQSh qo'shinlari va harbiy texnikasining Afg'onistondan olib chiqilishi yo'nalishiga oid ayrim ziddiyatli ma'lumotlar chiqmoqda. Ayrim nashrlar bu yo'nalishning O'zbekiston hududidan o'tishini yozmoqda. Bu haqiqatan ham shundaymi? Yana ayrim nashrlar AQSh harbiy texnikasi bir qismining O'zbekistonda qolishi haqida xabar tarqatdi. Toshkent hukumatining repressiv tabiatidan kelib chiqqan holda bunday xabar ayrimlarda tashvish uyg'otmoqda. Bu gaplar to'g'rimi? I don't want to comment on any specific routes or the specific logistics patterns for obvious security reasons. But let me say Men xavfsizlik nuqtai nazaridan kelib chiqib, AQSh qo'shinlarining aynan qaysi yo'nalishda olib chiqilishiga oid ma'lumot bera olmayman. Ammo AQSh qo'shinlari Afg'onistondan olib chiqilar ekan, bu yerga olib kelingan Amerika harbiy texnikasining hammasi Afg'onistonda qolmasligi aniq. Zotan buncha qurolning afg'onlarga keragi yo'q. Shu bois ortiqcha harbiy texnikaning qaysidir qismi shimoliy ta'minot tarmog'i o'tuvchi mamlakatlarda qoladi. Bu jarayonning qanday bo'lishini AQSh mudofa vazirligi va Markaziy Osiyo hukumatlari o'zaro so'zlashuvlar orqali hal qiladilar. Bu jarayonda o'ziga xos cheklovlar bor va biz jangovar qurollarni masalan O'zbekistonda qoldirishni istamaymiz. Mintaqada qoldiriladigan harbiy texnika asosan mudofa xarakterida bo'ladi va bu hukumatlarga AQSh bilan hamkorlikdan tug'ilgan ehtimoliy tahlikalardan o'zlarini himoya qilish imkonini beradi. Thus far we have not been willing to transfer any kind of lethal weapons to Uzbekistan. The majority of the assistance that we've been providing as a result of the waiver has been protective equipment and non-lethal assistance to help them to defend themselves against potential retribution for the support that they're providing to the United States.